arkadaşlar. Bugün ben qanaqadir bitta o'yinda skачать qildim. Mana bunaqa endi buni o'ynab ko'ramiz. Qaranglar, men bunaqa boshqa narsani tortdim. $1 bo'ldi. Boshqa narsadan shu o'yinni topib oldim YouTube'dan. Undan keyin mana shuni tortdim. Google'dan tortdim. Ko'ringizlar, Google'dan tortsanglar mana bunaqa $1 bilan bitta bossanglar mana shunaqalarni beradi. Unga ma'lumotlar ham osonlar bo'ladi. Yani bir marta bossanglar mana o'yin ketyapti. Mana bu to'ladi. Ko'rsin. Bundan keyin mana bu tugmasini bosasizlar. X-chani bosasizlar. Keyin ko'rasizlar qancha pul. Buni pulni ko'paytirish yo'li qaranglar. Ko'rsatmoqchiman. Mana bu magazinga bosasizlar. Keyin mana bu tanlanishga bosasizlar. Keyin mana buni qilasizlar. Bemalol mana bunaqa pullarni olishingiz mumkin. Mana bunaqa narsalarni olishingiz mumkin. Qurbaqalarni kasb degan kasb qilishingiz mumkin. Millionlar. Sizlar mana telefoningizga bosib xohlagan mashina yoki qurollarni $1 qilib olishingiz mumkin. Mana men qilib olyapman. Boshinglar mumkin. Men bu o'yinni birinchi marta o'ynayapman. Buni qanday o'ynashni YouTube'da ko'rdim. Qaranglar, mana bu samolyotni sotib oldim. Ko'ringlar bo'ldi. Men o'zim oldim. Mana tank ham sotib oldim. Mana bularni ham. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Mana qilib qoldim. Bu oson, shunchaki mana oson ekan. Buni bir marta o'ynab ko'rishga shoshilmadim. Video olmoqchi edim. O'zi ozgina video chiqmadi. Mana buni nima qilasizlar? Bu qarzni berib ketadi sizlarga. Hazillashdim, ozgina pul berib ketadi. Bunday otsanglar bo'ladi. Bemalol ishlayman. Yarim qo'shib ketyapti. Qattiq qo'shyapti. Marka deydi, rezerv. Yechona pul beryapti. Hadi bu adashib ketdim. Nasibga tabanimni. Hadi nasibga kadar oynayalım. Öldüm böyle. Böyle odamların uzunluğu bakıyor. Onun birinci nasıl bola ot vardı, uzun. Bola ot vardı. Hayırlı kitap var efendim mi? Kripa. Bilmezsen mi? Kebetulan tutulan bola mana o'yinga qatnashgan kirmoqda. Mana buni o'ylaymiz. Bunlar mana bossalar reklama bo'lmaydi. Bemalol haydaylasizlar. Mana buni bossalar qo'shimcha qo'yiladi. Mana bossalar mana hektar. Yetishtiradi. Deb javob ketdi. To'dani olishimiz kerak endi. Bola bol yebole. Onu mu dep? Bola işinlendi. Koyam. Okuyucular var ekan. Mana xonani ochamiz. Shu o'quvchilar yo'q. Buni hammasini mana yoqib tashladim. Nimaga eshik ochiq? Jam bo'ldi kirma. İlk mana kamerani ochamiz. Kamerani buzdik. Maktabdagi hammalarni qiramiz. Bola mana o'qiyapti. Pistoletni ko'tarib olamiz. Shu joyi sanam bormagan. Keyin qavatga chiqishga xalita qo'shildi. Mumkin mana istavoy maktabga borsanglar bo'ladi. Sizlarni bilasizlar. Yosh bola qilgan bo'lsa mayli. Bu videoga tarjima
abiyenin acısını koyup çünkü ben bunda video Bayramıga hozir qo'lidan ko'chib keldi. Bola mana ko'rganinglardek mana mashina oldim. Mana politsiya o'ldirdi. Men ularni o'ldirganman. Nega bular qaytadan qildi? Hozir bola bu video ko'rishmay qoldi. Keyin azidan aqsini qildim. Chunki bo'lmadi. Otib o'ldirmoqchiman qayerga qochasan? Bola uzr PUBG kirayim bo'pti bola. Video joyda sizlarga rahmat. Bu videoning ikkinchi qismi yo'q. Bir bo'lmaydi yana. Bo'pti bola sizlar agar sizlar Google'dan topsanglar buni nomi Guns Wars. Guns katta harf yozasizlar. Warsni ham katta harfda yozasizlar. Boshidan ikkitasini ham qatboshdan katta harfda yozasizlar. Bola shunday chiqadi. Sizga oldiga Guns Wars deb yozganda Guns'ga karakter seslarda Wars deb yozasizlar. Wars deb yozganingizdan keyin anaqa qilasizlar. Ikkita tik tashlasizlarda skachak deb yozasizlar. Katta kichkina S bilan undan keyin chiqadi skachak qilib olasizlar. Undan keyin telefoningizga skachak qilasizlar. Shunda maza qilib mashina o'ynashinglar mumkin. Bu juda ham qiziqarli o'yin ekan. Menga yoqdi. Hozir aytayotganim ana kelyapti. Politsiyaga bildirdim. Meni otib o'ldirsanglar bular hech qanaqa yordam qilmaydi. Buni qaranglar, hammasi qochyapti. Buni o'ldirmasanglar mana bunaqa qaranglar, hozir qizilcha to'lsa o'yasizlar, alkobel jonlar ham bor, jon o'sha tugasa o'yasizlar. O'ldim. Ana bola ko'rdilar, o'ldilar. Undan keyin pul sarflab o'tirmasdan hozir bo'ladi. Pul sarflab o'tirmasdan reklama o'tkazib reklama bo'lmaydi. Vositalar paydo bo'lsa keyin bu yerda xohlagan mashinalarni qilishinglar mumkin. Bolalar assalomu alaykum. Bir marta sizlarni shaharda bo'lgan tezligini ko'rsataman, qaranglar bolalar. Ko'rsataman. Tezligini ko'rsataman, qaranglar. Uch ketamiz bolalar, qaranglar. Ketdi bolalar ana. Ana ko'rdinglarmi bolalar? Necha ming bo'ldi bu? Ko'rdim 11 tanga oldim. Bolalar. Ko'rdinglarmi buni tezligini? Bo'ldi bolalar, video tushdi. Hammaga xayr. Sog' bo'lasizlar. Bugun video sizlarga yoqdimi yo'qmi kommentariyada yozinglar. Agar sizlar obuna bo'lsanglar, men sizlarga PUBG'da 100 beraman. Har birilarga 20 tadan 100 tashlayman. Agar sizlar obuna bo'lsanglar, men 100 topsam sizlarga 20 tadan 100 tashlayman. Yoki tashlamayman. Bo'ldi, ko'ramiz. Agar sizlar men kanalimga obuna bo'lib, like, qo'ng'iroqcha 100k bo'lsa sizlarga 20 tadan 100 tarqataman. Okey, 300-400 mashinaga yetadigancha turlar tarqataman. Agar men kanalimda bo'lsanglar, men bilan birga o'ynashinglar mumkin. Stream qilmoqdaman. Streamda sizlar ham qatnashasizlar. Men bu politsiyachilarni qiraman. Hozir ko'rasizlar. Qaranglar bolalar, bu o'yinni yaxshi. Qarang, hammasini qiraman. Buncha mashina o'tasizlar, portasi hammasi qadar uchib ketadi. Shunday qochasizlarda mashina otib tashlaysizlar. Voy bolalar, ko'rdinglarmi? Qanaqa otdi? Uni otib tashlang bolalar. Otib tashlanglar. Otib tashlang, bam. Portlar ketdi. Men o'ynagan o'yinlarni sizlarga videolik ko'rsataman.
Yeni video PUBG hakkında ben bu mesela boşta oyunda oynanmış koşuda şey yapmak reklamasyon diye öteki uçak koşuda bu mesela o mesela uçak bölümünün böyle onu indik böyle bu güzeldi. Hem